Tushundik, mana qarang, hozir ancha tushunarli bo'lyapti. Misol, man ko'p narsalarni tushunib oldim deymanda, chunki manda shunaqa narsa bo'lganda. Ya, endi mana bitta savol tug'ildi: xiyonat yuqumlimi? Nimaga, bilasizmi? Chunki mana kimdir kimgadir xiyonat qilganda ko'p ko'p gapirsang, o'zingga ham kelib qoladi deyishadi, to'g'rimi? Demak, o'sha manga yuqqanimi, nima bo'ladi? Gapirmaslikka harakat qilaman. Qarang, xiyonat, qarang, hozir aytyapsiz, ko'p eshitaman, gapiramiz deyapsizku. Islomda g'iybat, обсуждение harom, правильно? А ayollar nima qiladi? Ko'pincha gaplashadi, gaplashadi и обязательно yaxshi emas xabar oladi, shuni gaplashib qo'yadi ortasida. Muhokama qilib. Muhokama qiladi. U faqat ayollarga emas, erkaklarga ham tegishli, erkaklar ham zo'r muhokama qilishadi. O'sha muhokama qilganda hozir ayniqsa yer vibratsiyasi yuqori bo'lganda, siz g'iybat qilib qo'ydingiz. G'iybat ham qilmang, просто og'zingizdan "mana shunaqa bo'libdi" deb aytib qo'ying yoki даже ovozingizni chiqazmang, miyangizda "Voy, anavi mana bunaqa bo'libdi, man o'zim mana bunaqa edida" deb fikrlab qo'ying. Bo'ldi, свет tezligida, yorug'lik tezligida o'zingizga qaytib keladi. O'shaning uchun g'iybatdan tiyilgin deb aytilgan. Millionerlar muhokama qiladi. Yuz millioner tez tezda muhokama qildingizmi, siz uni to'nini olib o'zingizga kiydingiz degani. Yana bitta zamoni borda, aytadiku, birovni ustidan kulmagin zinhor degan narsa. Shunga ko'p guvoh bo'lganmanda и shu narsadan anchayin qo'rqib ham qolganmanda, tavba qilishimga to'g'ri kelganda. Shunaqa fe'l atvorimizda bunaqa narsa bo'lar ekanda, erimiz bilan g'ururlanib qo'yishimiz, yana kimni oldida, mana bu yonib turgan ayol bor, og'rig'i bor ayolni oldida shu mana shu narsa, mana shu чувство keladida, g'ururlanib qo'yasizki eringiz bilan. Maqtanib qo'yasiz. Maqtanib qo'yasiz. Man o'chirladim. Unda maqtanganingda ham mayli, kimdir O'chirladim. Shaldir shaldir qilib maqtanadi, kimdir mana bu ichidan u narsa ayolga стержень bo'ladida, o'sha erkak mana shu joyida tirs etadida, bitta xiyonat ketdida, hayoti go'yoki og'dar to'ntar bo'lganday bo'ladi. Но lekin ana shu ayol qayta tug'iladi, u keyin, bilasizmi, inson bo'lib tug'iladi. Yashang. Buni judayam ko'p his qilganmanda. Buni anglolmaydi ko'pchilik, lekin. Mana yo'q, anglolmaydi? Bilasizmi, nimaga anglolmaydi? Anglolmagan darajasida xiyonat kelaveradi. Aytadiku, xudoga nima yozdim, yana, yana, yana xiyonat. Anglaydiku. Jabrdiyda pozitsiya yoqish Mana. osonroq. Eng oson yo'l. Norozichilik chaqiraveradi. Eng oson yo'l. O'sha "nimaga" degan so'z norozichilikda, unga o'ziga battarroq narsa Haligi so'rab oladi. gapi, bular latofat gapirgan gaplari, haqiqiy inson tug'iladi. Ungacha haligi kichkinaginimda стержень bo'lib turgan kibrimni olib shu o'ynatib qo'ydiyu, ana o'sha yerda eng anavi nima deydi, qaymog'i deydiyu, ikki xil fikr bo'ladi: ilohiy fikr, shaytoniy fikr. Agar siz oq bo'rini boqsangiz, siz uni oldida kibringiz gapirib tursa ham, o'sha narsani bosasiz yoki siz o'sha qora bo'ringizni gapini qilib, shuni og'zingizdan chiqazib bitta gullab qo'ying, bo'ldi. Siz uni yaxshilab semirtirdingizmi, sizga u "assalomu alaykum" deb hayotingizga kirib keladi. Ana o'sha yerda fikrni almashtirish, fikrni ajratib olishni o'rganish kerak. А bu как раз o'zligingizga olib keladi. Sizni o'sha shaytoniy fikrlar, kibrlar tanib olsangiz, haqiqiy o'zligingizga kelasiz. Uning uchun yaxshilab tanishib olishimiz kerak. Sal ismingizni? Ruxsora, muammoyingizni aytmaymiz, lekin mana shu sizda bo'lib o'tgan muammodan keyin, mayli, tushundik, og'riq, hamma narsa, ichingizda o'sha ayol sifatida qanaqa fazilatlar uyg'onishni boshladi, siz avval siz tanimagan? Birinchi очередь da siz boyagi aytgandek, onalik pozitsiyasi, ona, nima deydi, bola uchun hamma narsani qilib yuborish, yorib yuboraman degan narsalar. Keyin borgan sari kuchli, kuchli, kuchli bo'lib ketib qoldimda. A iymon tarafidan ichingizdachi? U tarafdanmi? U tarafdan, nima deydi, o'zim uchun kerak bo'lmagan paytda, lekin farzandlarim uchun tahajjudda tura oladigan bo'ldim. 40 000 istig'forni 2 kunda aytib oladigan bo'ldim. Allohga yaqinlashdingiz? Ancha. Qaranglar, Demak, ayollar ayollar ham judayam katta Shukurga o'rnatdi, birinchi o'rinda onalik ekan. Mana shu manfaat. Ayollar o'zini kuchini og'riq orqali chiqaryapti. Shu manfaat uchun qandaylardir og'rishi shartmi? Ha, shuni. Kuchini ko'rsatishga og'riq bo'lmasa ruxsat yo'q. Qaranglar, bu bizni faqat U убеждение. o'zinglar emas, bu sizlarni ota onalaringlar Ha, bor, dodalaringlar bor. Minus bu. Ota onani Nega o'zini bilishni yashami bor. ko'rsatolmayapmiz? O'zini yashami bormi ota onani, ota onalarimizni, doda buvilarimizni yashami bor. Og'riqdan nimalardir o'silgan, man передаваемый nasldan naslga. Hamma o'zini Yo'q, qilganiga lekin o'zi hozir javob beradi. keyingi qarashda qarasangiz, og'riq orqali kuchimizni ko'rsatishimiz shart emas. Ha, endi unga Bor kelishimiz kuchimizdan kerak. ko'rib, Kelamiz, Mana, tushirilgan qovunlarda yangilik yaraladi. Da, bir xil ketsangiz, hech narsa yaramaydi ham, o'zgarmaydi ham. Mana ginekologsiz, sizga ko'p o'sha turmush o'rtog'i bilan munosabati buzilishi natijasida ginekologik muammolar bilan kelishadida. Shu bizga boya podkastdan oldin aytib bergan mijozingizda aytdingiz, rivojlandi, o'sdi, ulg'aydi, lekin qanaqa og'riqlari bor hozir aytdingiz manga, maksimal psixolog ham bo'lganim uchun manga aytib beradi dedingizku, qanaqa og'riqi bor haligacha unda, mana shu haqida o'ylasa, oila haqida, erkak bilan munosabat Hal haqida qilinmagan. o'ylaganida, hal qilingan deymizmi, uni o'stirayotgan deymizmi, endi shu qanaqa bo'lsa ham. U patsientim уже ancha yillik patsient manda как раз. Но ayol kishi shunaqangi anaqaki эмоциональный odam biza. Erkaklar более ментальный da, ularda qara ishlaydi. Bizda limbik sistema ishlaydi, это emotsiyada. Ayolni убеждения siga bog'liq hamma narsa, tushunyapsizmi? Man shunga loyiq bo'ldimmi, туда demadi u. Man chunki unga yo'l yo'rig'ini ko'rsatdim, nima xulosa olding deb, masalan. Keldi boshida, lekin вот ana shu narsani boshidan biz ishlaganimiz uchun unda mana shunaqa kasalliklar ham kelib chiqmadi. Lekin bo'lgan boshqa patsientlarim, qarang, eri bo'lib turib xiyonatini ushlab ko'r ushlagan, yana chidab birga yashab yuribdi, lekin norozi, ko'rarga ko'zi yo'q, ketarga joyi yo'q va yashab yuribdi. Ana ular kasal bo'ladi, tushunyapsizmi? Ana o'shalar kasallik bilan yuraveradi, yuraveradi, хуже bo'lib, o'zini noloyiqligi, o'zini o'sha самооценка si pastligi bilan ichki yemirish, o'zini o'zi yemirish tanani kasal qiladi. Даже rakni ham asl psixosomatik sababi ichki yemirilish. Autoimmun kasalliklar, bu degani autoimmun, o'zini immun sistemasiga, o'zini himoyasiga o'zini qarshi kurashi degani. Ichki jang, askarlar qal'ani himoya qilmayaptida, ichki jang bo'lyapti, tasavvur qiling. Mana shunaqada o'zi kasalliklar nomi ham hayotiy judayam zo'r mos keladida, o'sha nafasingizdan tortib hammasinida. Yani nima aytsak bo'ladimi, qarang, u ketadigan joyi yo'q deyapsiz, poylab o'tirib o'sha yerda O'shalar yashayapti kasal, ha. И u har kuni o'sha triggerni ko'rgan sari battar Battar bo'ladi. battarlashadi. Когда принимает, да, shuni taqdirga rozi bo'lsang, U boshqa narsa. keyin o'zgaradi hayoti. Da? Lekin buni rozi bo'lib, qiyin. o'zgarib, bilib turib yashaydigan patsientim ham bor. Eri bir gal bu xotinni olib keladi, bir gal bu xotinni olib keladi. Bormanda, ikkalasi ham bir birini biladi, taniydi, e'tibor bermaydi. Nimagaki eri нормальный topa, ikkalasini ham ta'minlaydi. Bor Lekin shunaqa o'sha yerda patsientlar. qabul, rozilik bo'lsa, hech qanaqa problema Ha, yo'q. roziligi bor. Mayli deydi, uni ham kattasi biladi, uni ham davoladingiz, ikkalasi ham biladi o'zi, tushunasizmi? Manda bor patsientlarim, uni ham davolab qo'ydingizmi, manga olib kelmasin uni kasalini deydi, tushunyapsizmi? O'shaning uchun shunaqalar ham bor. Qizlar, shunda nima deysizlar? Mana qabul bo'lsa, unda muammo yo'q deyaptilar-yu, qanchalik, mana o'z o'zi hammamiz ayolmiz, qanchalik ayol qabul qila oladi shu narsani? Bu bilasizmi, mana shu Nima deb og'riqni hammasi qiz bolani yoshlik paytida ota ona mehriga to'ymagani bilan bog'liq. Kelinglar, mana ayolimiz hammamiz hozir buni o'tirib Mehrga his to'ymagani qabul qildikku, qiladi, boriga shukur o'tir. His qildikku. Shuni ko'p o'ylab analiz qilganmanda, endi psixolog sifatida ishlaysiz-ku ustingizda ko'p kelarkan, ana shu to'ymay qolingan mehr borku, hammasini natijasida ayol uradi, yiqitadi, chidaydi ikkita erkakka, nima deydi, ikkita ayol bo'lib yashashga, lekin bularni hammasi og'riq. Maqsadimiz nima hozir bu yoqda? Muhokama qilib o'tirish emas, yana tashvish yaratib o'tirish emas. Ayollarga aytib qo'yishki, hech narsa arzimaydi o'zingizni ming azobga solishga. O'zingizni Hech kasal narsa qilishga hech narsa arzimaydi. Уже chidadingizmi, bo'ldi, chidash. Chidash. Chidash boshlangan joyida матка da 40 turli kasallik. Lekinchi bu ajrashishga targ'ib bo'lib qolmasin. Misol uchun, ering xiyonat qildimi, bo'ldi, chidamagin. Gaplashib olish Bu ham kerak. bo'lishi kerak emasda. Mana, qarang, mana bunaqa narsa. Ana o'sha ayol hozir erini xiyonat qilganidan. Ko'rgandan keyin сразу ajrashib ketdi. U yillar o'tgandan keyin pushaymon bo'ladi: nimaga man bu narsani man способ qo'llab ko'rmadim, nimaga man bunaqa qilmadim, nimaga man kurashmadimda. Ana o'sha pushaymon bo'lmasligi uchun o'zini, nima deydi, o'zidagi xatolarini ko'rish kerak, o'zidagi xatolarni to'g'irlash kerak. Ana o'shanda ham qarshisidagi vaziyat, inson o'zgarmagandan keyin, ya'ni o'zini davoladi, lekin qarshisidagi inson o'zgarmadi da, уже u yerda chora qolmaydi, chidashdan anaqa yo'qda. Ko'rgan o'sha patsientim og'ir ahvoldagisiga og'ir emas, aytyapman, o'zini ustida ishlab, ko'p vaziyatini qilib ko'rgan, chunki manga kelib turardi. Foydasi bo'lmadi. Juda ko'p ish qilib ko'rgan, bilmaganga ham solgan, yaxshi muomalasini Har davom xil metod. etavergan, janjal qilmagan, tushunyapsizmi? O'zini ustida ishichi. Ishlagan o'zini ustida, O'zini ustida. Принимать qilgan, mayli, bu ham qanaqadir bosqichdagi o'suvchi inson, man ham deb qabul qilgan. Demak, manga bekorga Xudo shuni to'g'irlamadi deb turib ishlagan. Hech kim bir biridan norozi bo'lmagan, lekin uni anaqasi o'zgarmaganda, tushunyapsizmi? Battarlashsa battarlashganki, uni yaxshilik tomonga o'zgarmagan. Mani oldimga kelgan patsientlarim, misol uchun, xiyonat bilan конкретно ajrashaman, Nilufar opa, deb kelishganlari borda. Va nechtasini birga qilib yuborganman. Anaqa qilmaymiz, nima deydi, hozir Otanglar qabul qilmaymiz, topadi. Давай ko'ringlar, bizani xato, sizni xatoylaringiz nimada ekan, nima noto'g'ri ekan deb ko'ramiz deb. Oradan vaqt o'tgandan keyin, yillar o'tgandan keyin, "Erim mani shunaqa yaxshi ko'rar ekan или munosabatimiz shunaqa zo'r bo'lib ketdi", deydida. "Qanaqa man ko'rmadim?" И xotinim mana bunaqa qiladi, просто xotini Bor sababini narsa. qildi, ko'p bo'lganda zo'r aslida. Bu yechimga kelish uchun kerakda ayollarimizga. Mana xiyonatdan keyin mana bir xil ayollar anaqa qilishadiki, "Man erim bilan umuman yasholmasam kerak, bo'ldi, kechirolmayman", deydi, bu ajrashaman deydi. A bir xil ayollar aytadiki, "Ajrashgandan keyin zo'r bo'lib ketaman", deb o'ylaydi. Ikkalovi ham yolg'onda. Munosabating umuman buzilmasligi mumkinda, munosabating zo'r bo'lib ketishi mumkin, chunki boshqa etapga olib chiqadi. Agar ayol o'zini ustida ishlasa, avtomatik erkakda ham o'sha jarayonlar bo'ladi, o'zgarish jarayonlari bo'ladi, munosabatlar umuman boshqa etapga chiqadi, umuman boshqa etapga chiqadi. Lekin agar o'zingizni ustingizda ishlamasangiz, o'zingizni xatolaringizni ko'rmasangizda, ayol o'zini xiyonatini ko'rmaydigan bo'lsa, turmushga chiqib ketgandan keyin zo'r bo'lib ketishini iloji yo'q. O'sha zo'r bo'lib ketayotgan ayollar turmushdan ajrashgandan keyin zo'r bo'lib ketgan ayollar hamma sababini qilgan, qo'lidan kelgan hamma narsasini qilgan, bo'lmagandan keyin ajrashdi. Ana undan keyin zo'r bo'lib ketishi mumkin. Hozir qizlar borku, "Yo'q, erim xiyonat qildi, bo'lma, вообще kechirolmayman, bir narsa qilolmayman". Ko'r, nega sani hayotingda xiyonat bo'lyapti, ne ering xiyonat qildi, Yana nega san shunaqa takrorlanmasin. erkakni tortib olding? Ana aytishadiku bir xillar, "Mani erim ichyapti", deydida. Keyin "Mani erim ichyapti или bir narsa, man yasholmayman". Хорошо, san erga tegayotganingda o'sha ering icharmidi? "Yo'q, umuman ichmas". A значит, san erini shunaqa qilsan, sanda ekan deydi. Xuddi shunaqa narsa, bir xil erkaklar umuman xiyonat qilmagan bo'ladi kelgandan keyin, chunki ayolda shu programma bor, tortib oladi. Xuddi anaqadada, yangi kelin kelganda Qiziqtirma mani deydi. Qizlar kelganda. San o'zing qilyapsan deydi, Ayollar xiyonatga. Erini uyiga borganda birinchi ota onasini ana o'stirgan guli bo'lib boradida. 5 yil, birinchi 5 yil chiroyli bo'lib yurishi mumkin, o'ziga qarab yurishi mumkin, lekin oltinchi, yettinchi yili уже ana er sug'organ ayolda, уже bo'ldi, u yerda уже o'zingni mahsulingda ayolni O'xshab ketadi. Ha, xuddi shunaqa ayol erkak bilanda bir biriga juda anaqa o'xshaydida. Mana erkak bizani oldimizga keldi, u onasini mahsulida, onasini qurgan, yasagan bitta narsasi. Yoqmayapsanmi, boshqatdan bizgina boshqatdan qurib, 200% boshqa narsa qurilar ekanda. Ko'tarib yurmasdan. Ha, bizgina yengitdan qurib, Umijon. sani qiyin bo'ladi inshaalloh. O'zi bilan ham nima qilish kerakda qizlar. Ko'prini bo'l tuzatadi. Chunki man, qaranglarda, bitta narsa bo'ldida yaqinda, man aytaman shuni. Sizlarga qo'shildim, мнения lar o'zgaryapti, yangi bilimlar kirib kelyapti. Tafakkur, fikrlash. Ha, o'zgarish o'zgargandan keyin man turmush o'rtog'im ham bir o'zgaryapti degani shundada. Keldik, shunchaki keldik, mana bu to'xtadik, mani olib kelib qo'yaptilar, aytyaptilarki, "Man hech qachon", deyaptilar, "bu mavzu bo'lmadi, sani tanlaganimga afsuslanmaganman". Mashalloh. Urushganda ham bu gapni aytmaganlar manga, aytmaganlarda, anavi "Man har doim eng to'g'ri tanlov san tanlaganim bo'lgan" degan narsani birinchi marta aytdilarda. Yaqinda mana 2 kun. Qancha psixolog siz bilan ishlayapti? Вообще. Yo, mana shu qarang, to'satdan aytib qoldi, birdaniga shundoq eshikni ochib tushdikda, shunaqa qarayaptilar, shu gapni aytyaptilar. Bu nimaga bo'lgan? Chunki siz o'zingizga nazarni ichkariga qaratyapsiz. Har gal gaplashganimizda, har gal suhbat bo'lganda siz nazarni ichkariga qaratyapsiz. Tashqarida, ya'ni qo'ni qo'shnilar yo yana kimdirlar haqida o'ylamayapsiz. Faqat nazarni ichkariga qilganingiz uchun Haftada bir eringiz kun bo'lsa. Отражение, просто отражение da, tortish kuchi bilan siz o'sha narsani shu o'zingizga olib berdingiz tasdig'ini. Hozir mana shu yerda. Shu oxirida bitta nima jumla aytib ketay, sal yechim ham bo'lishi kerakku. Har doim ham qizlarjonlar, ayollarimiz og'riqqa bizani самооценка miz pastligi yoki bizani kim kimlardir ничтожный inson bo'lganligimiz sabab bo'lib qolmaydi. Bu yerda sizni niyatingiz bo'ladida, katta mana bu yerda tugilgan niyat bo'ladida. O'sha niyatni amalga oshirmoqchi bo'lasiz, lekin o'sha joyda mana bu ongda tura, ong doim bizni himoya qiluvchida, ongda turgan bo'ladida. Mana shu inson senga qarshilik qiladi, mana shu inson bor ekan, san mana bu niyatingni qilolmaysan, chunki kimnidir niyati juda ustun bo'ladida. Keyin ong vaziyatni izlashni boshlaydi: nima hozir shu inson bilan sani uzoqlashtirib tura oladi yoki nima sanga bahona bo'la oladiki niyatingga yetishing uchun. Shunda ham mana shunaqa xiyonatlar sodir bo'lib qoladida. Buni natijasida yig'lashadi, dod deyishadi, lekin aslida unda ham baribir shu ayolni o'zida bo'ladi. Niyatlaringga qara, shu joyda o'ylab ko'ring. Sizda mana shunaqa turmush o'rtog'i bilan o'rtada munosabat buzilishi yoki shu hali xiyonatga bormagan, bormasin xiyonatga. Bormasin. Qanaqadir buzilish nimalar bormi? O'sha og'riqqa tortib olish shart emas. O'zingiz bilan ishlang. O'ylab ko'ring, niyat amalga oshirmoqchisiz, но shu inson qarshilik qilib turibdimi, bu biling, bu sizni qarshiliklaringiz. Bu bilan tez ishlab oling. Erkakka cho'zib yurmang ko'p og'riqni, erkak bilan ko'p cho'zib yurmang, bu mumkin emas. Mani turmush o'rtog'im bunaqa, man turmush o'rtog'im bunaqa degan og'riqni ko'tarib yurish mumkin emas. Ong aytadiki, demak, bu inson bizga kerak emas ekan, demak, bu inson bilan bizda rivoj kam bo'lar ekan deb, mana shunaqa har xil vaziyatni tortib olish ehtimoli kattarib ketishi mumkin. Qaranglar, Alloh biza bilan uchta tilda gaplashar ekanda. Birinchisi sevgi tilida gaplashar ekan, ikkinchisi muammolar orqali gaplashar ekan, uchinchisi kasalliklar orqali gaplashar ekanda. Mana buni hech qachon eshitmaymiz. Sevgi tilida ichingizda уже sekin anaqa bo'ladi, g'ashlik bo'ladi, ichingizdan sezishni boshlaysiz. Nima qilamiz? Hamdoq qilamiz, chetga suramiz, biz eshitmaymiz. Bir xil ayollar umuman his qilmaydi ham. Ikkinchisi, hayotimizga muammolar kirishni boshlaydi, er xiyonat qiladi, nimadir bo'ladi, nimadir bo'ladi, uni ham bosib o'tdik deylik. Uchinchisi nima bo'ladi? Уже psixosomatika kasalliklar boshlanadi, mioma bo'ladi, bir narsa, женский kasalliklar bo'lishni boshlaydida. Lekin bizni o'zimizni o'sha yoqqacha olib borib o'tirishimiz shart emasda. Hozir qaranglar, mana ko'p psixolog aytyapti: ering xiyonat qilyaptimi, san aybdorsan, san aybdorsan debchi, anavi ayollarnichi чувство вины ga tiqib tashlayapti. Unaqa ayol hech narsa уже qilgisi kelmaydi, bor yonib ketmaydimi, depressiyaga kirib oladi 2-3 yillabda. Bu yerda ayol kishini ham aybi emas, bu yerda o'zini aytdikku boya, erkak kishini o'zini travmasi borda, erkak kishini o'zini og'rig'i bor, qayerdadir qabul qilolmaydigan tarafi bor. Хорошо, uni tan oldik, erkak kishini og'rig'i bor. Ho'p, manda nima bo'lyapti, nimaga mani oldimga shunaqa erkak keldi degan joyida, mana agar xiyonat hayotingizda bo'layotgan bo'lsa, xiyonatdan keyin nima qilishni bilmayapsiz, ajrashaymi, ajrashmaymi yoki erimni kechiraymi, nima qilay deyotgan bo'lsangiz, albatta ani chuqurlikka olib tushishingizni iloji yo'qda. Man yaqinda anaqa qilyapman, kurs qilyapman, xiyonatdan keyingi tiklanish. Tiklanish bu umuman ajrashish bo'lmasligi mumkin, munosabatlarni yangi уровень i bo'lishi mumkin, bilmayman, taqdir balki birga bo'lar, birga bo'lmas, lekin man ichimizda qalb xotirjamligi, o'zimizni tanishimiz, o'zimizni yaqinlashishimiz, mana shu xiyonat aslida sizni yaxshiligingizga olib kelganini, ichingizdagi мусор larni olib chiqib tashlash bo'yicha xiyonatdan keyingi tiklanish kursini qilyapman. Nima deydi, qiziqqanlar bo'lsa, shunaqa vaziyat bo'lgan bo'lsa, yozishinglar mumkin, administratorlarimizdan nomerini Manda ham qoldiraman. bor anaqa ayollarni o'sha mioma, kista, har xil kasalliklari bo'yicha, ya'ni bunda ham o'sha chidab chidab, emotsiyani yutib yutib, ichida tugunga aylantirgan Unda o'sha oxirgi holatda. bosqichiga kelgan. Да, sizniki mana в начале, да, чтобы не дошли до kasalligi, например. Manda уже shunga keldimi, bilasizmi, manda bir sog'lom ayol 1% kelgan yo yo'qda, ishonasizmi? Hammasida yo kista bor, yo mioma bor, yo ko'kragida bez bor, yoki hammasi bor, zobida tugunlari bor yoki uchalasi ham bor. Ishonasizda, u masalan aytmaydi, yaxshi oilaviy sharoit, lekin ichida u erini yoshligida ushlab olgan yoki qachondir bo'lgan yo eshitgan. Bu не обязательно, bu kasallik oilasida bo'lishi shart emas. Oilasi zo'r, lekin kino ko'radimi, qo'shnisini xiyonatini eshitadimi, ayol kishi o'sha o'ziga tortib, o'ziga bir siqilib emotsiya beradiyu, mana shu yerda uni kasal qilaveradi, tushunasizmi? Bekorga man ayollar эмоциональный организм demayapman. O'shalardan o'sha uni мусор ini o'ziga olyaptida, tushunasizmi? Begonani eri yaxshidir, нормальный oilaviy sharoit, нормальный, yoshlik ham yaxshi o'tgan, lekin qo'shnisiga siqilgan. Voy bechora, anavi mana bunaqada, voy bechora, anavi qarindoshim mana bunaqada deyaptida. San kimsan? Rahm qiluvchi Olloh bor, san kimsan? Nimaga uni vazifasini olyapsan? O'ziga kasallik orttiradi. Yordam bermoqchi bo'ladimi, birga qo'shilib siqilmoqchi bo'ladimi, tushunyapsizmi? Ichidan o'ylab yuradimi bitta gap. Rosa ko'pda shunaqa ayollar, очень эмоционал. Qo'shnisini qizini, ajrashgan qizini o'xshamagan turmushini deb yig'lab berishga tayyor, tasavvur qiling. Mana shu yerda. Ana shular kasal bo'lib keladi. Hozir o'shalarni ham chiqarish uchun tozalov, tozalovga o'xshagan. Qanaqa tozalov? Miyangizni, organizmni. Man уже sabab bilan keldimi, уже kasallik bormi, bu yerda ham медицинский, уже ham psixologik ishlamasangiz ham bo'lmaydi. Kompleks ishlaysizda. Да. Mandagilar kompleks, o'shaning uchun bu yerda ham медицинский sababini yechib, лечения sini qilib beraman и плюс psixosomatikasi bor. Shuning uchun ham bu уже oxirgi stadiya. Agar bundan ham o'tib ketib дальше yashasa, hech kim garantiya bermaydi, bu ayolda qachondir rak chiqishi mumkin deb hech kim garantiya bermaydi, tushunyapsizmi? Chunki uni ichidagi убеждения sini, tanlovlarini, e'tiqodlarini, ishonchlarini o'zgartirmasangiz, дальше ketaveradi bu narsa. Boshlanib bo'lgan protsess oxiridan bitta oldingi остановка da turibdi degani bu, tushunyapsizmi? O'shaning uchun bular, bu ayollar, agar kimdadir bor bo'lsa, qanaqadir hattoki oddiy hayz buzilishi bo'lsa ham, sizlarni taklif qilgan bo'lardim. Mana shu linklar qoldiramiz har birimiznikini, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, kimda nima problema, muammosiga qarab, masalan, har birimizda bor o'sha yordam sifatida yoki judayam hozir katta скидка da, biz как Infinity klubda bo'lganimiz uchun katta скидка da kurslarimizda, shundan foydalanib, bemalol o'zinglarni ustinglarda ishlab, rivojlanib, sog'lomlashib olishinglar mumkin. Demak, orqang bo'lishi mumkin emas. Да, aytyapman. Makkada kasalliklar natijasida Makkada o'sha rak rivojlanib ketishi, tuzalib bo'lmaydigan da birinchi navbatda sog'liqqa qarash. Ha, qarang, Marziya, hozir aytganingizdek, qo'shnini bolasi, yana kimlardir, yana kimlardir hayoti yoki serialni tortyaptida. Bu narsalarni bilar bilmay yashayotgan ayollar uchun man hozir endi hayotiy qonunlar, ilohiy qonunlar haqida kurs yaratdik. O'sha kursni ularni hammaligini taklif qilib qolaman. Sababi mana shu kunga kelmaslik uchun ilohiy qonunlar, hayotiy qonunlarni Buzmaslik kerak. yaxshilab o'rganib olishlik kerak. Har bitta ayol va hali turmushga chiqmagan qizlar ham o'shani o'rganib olishi kerak. Sababi hozirgi biza muhokama qilayotgan nima deydi oti, natijaga kelmaslik uchun ham hamma hayotiy qonunlarni ko'zga ko'rinmaydi, to'g'ri ular, lekin ular bor, ularni yo'q deyolmaymiz. O'sha qonunlarni hammasini har doim buzmasdan hayotiga tatbiq qiladigan qizlar bo'lsa, bu natijalarga kelmaydi, bunaqa natijalarga, ya'ni kasallik yoki yana og'riq orqali rivojlanish. O'shaning uchun hamma qizlarimizni, ayollarni, yosh tanlamaydi bu ilohiy hayotiy qonunlar, har bitta yoshga kerak. 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma ayollarga kerak, erkaklarga ham kerak albatta, lekin ayollarimizni taklif qilib qolaman, o'zinglarni hayotinglarni chiroyli qilib, judayam o'zingiz havas qiladigan qilib yaratish uchun albatta ilohiy shu hayotiy qonunlar bilan tanishib, o'rganib olsanglar, buyog'i zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Hammasi комплексный bo'lsin. Demak, mana shu podkastni eshitganda ayollar qaysi tomonda og'riqlari bo'lsa, shu tomondan yo'nalib, bemalol mutaxassis qidirmasdan murojaat qilishlari mumkin. Va mani ham o'zimni tanishimda, shu o'zimni jiyanim, juda yaqin insonimda xiyonatga uchragandan keyin u shunaqa og'ir vaziyatga tushib qoldi. U ustida ishlash, boshqasi u yoqda tursin, uni ruhiy immuniteti shunaqa past ekanki, ruhiy apatiyaga tushib qoldida, umuman hayotga keraksiz, farzandlar ham qolib ketdi. Depressiyaga tushgan. Depressiyani o'tkir bosqichida. И shulardan ilhomlanib, mana shunaqaga keraksizlik hissidan ilhomlanib kurs yaratganman. И "Menga keraksan" degan kurs. Bu kursda hali hammasi tugamaganligi, hayot faqat o'sha bitta erkak yoki uni xiyonatidan iborat emasligi, agar kimdir qo'lingizdan ushlab turganida chiqish mumkinligi, o'sha juda chuqur depressiyadan olib chiqib keta oladigan shunaqa kurs yaratganman, taklif qilaman. Opalar, ho'p, kursinglar zo'r. Keyin kurslari qimmat emas hammalarinikini, anu lavashi puli, завтрак ni puli, ужин ni puli. Ho'p, бесплатно nima bor, nima beramiz? Manda beramiz. Manda butun boshli 2 yil davomida yaratilgan audio kanal bor. Ha, gapiryapsizlar. Audio kanalim bor, unda shu bir ayolni butun hayoti haqida ko'rib chiqilgan. Va yana bitta imkoniyatki, hozir mana shu Infinitive klubda bo'lgan paytimiz mana shunaqa imkoniyat yaratganman: bir martalik bepul konsultatsiyani sovg'a qilaman. Bu o'zimga qiziq. Shahnoza opa, konsultatsiya bering. Shahnoza opa, man konsultatsiya beraman. Qaranglar, manda bitta zo'r narsa bor. Manga o'xshagan tadbirkorlar, biznesmenlar, buxgalterlar, o'ziga ishongan ayollar bor. Bilasizlarmi, baribir biz ayollikdan ancha chetga chiqib qolgan odamlarmizda, kuchli ayol bo'lishni boshlab qo'yganmizda. Biza baribir ham ich ichimizdan ayolmiz, shuni his qilishimiz uchun ham bunaqa davralar bizga kerak. Kelinglar, shu davrani birga his qilinglar. Man o'zim shunaqa tadbirkor ayol sifatida his qilayotganim borgan sari yoqyapti va bu narsani his qilganimcha nafaqat man bu oilamga yokida boshqa narsalarga, ishimga ham zo'r ta'sir qilyapti. Hammanglar kelinglar, sizlarni kutamiz ham. Ha, klubni o'zi hali ichiga kirganimiz yo'q, hech narsa qilmadik. Shu emotsiyalarni o'zi ishimga ham zo'r ta'sir qilyapti, hammanglarga tavsiya qilaman. Manda aynan ayollar uchun aprel oyida o'tkazganman, 30 kunlik bepul marafonim bor. Bu yerda bitta kasallikni ham медицинский sabab yechimlari, ham psixosomatik sabab yechimlari и плюс yana qo'shimcha coaching, insonni ichki holati bilan o'zini ustida ishlashi bo'yicha da aynan o'sha mavzuga taalluqliroq qilib ochib berganman. Bir kunda mavzu типа общий, lekin uch xil qarash, uch xil yechim bilan uchtadan video qilib Telegram kanalimda ochiq доступ da bor. Bemalol kirib ko'rib, o'zingizda nima borligini topib, o'sha bo'yicha yana mini kurslarimga o'zingizni, demak, tanlovingizni qilishingiz mumkin. Aynan shu videoni ko'rib, shu videoni tagida yozganlar uchun mandan bepul konsultatsiya va hozir endi boshlanadigan hayot qonunlari, ilohiy qonunlarga скидка. Nechi foiz? 20% скидка bor. Oo, ana. Man bitta boshqadan Ekspertlarimiz gapiraman. ko'p, ekspertlarimiz ko'p, adashtirib yuborishadi, sizdan boshqa narsa so'rashligi mumkin. Kommentga yozib ketinglar: Nilufar opa bersinlar, Shahnoza opa bersinlar, Latofat, bular, Sevara va Marziya opam yoki hammanglar deb yozsanglar bo'ladi. Bularni yordamchilari sizlarga ссылка yuborishadi, qo'shilib olasizlar. Agar sizlarni hayotinglarda, вот, turmush o'rtog'ingiz yoki partnyoringiz xiyonat qildi, lekin o'zingizga kelolmayotgan bo'lsangiz, mani YouTube kanalimda bunga bilan yechimini ko'rsatgan bitta bepul darsligim bor. Shu videoni tagida ссылка sini qoldirib ketaman, o'tib ko'rib olishinglar mumkin. Boya ham shuni aytmadingizmi? Nima?